assalomu alaykum hurmatli aziz suhbatdoshim aziz yurtdoshlar assalomu alaykum Hayotimizning bir bo'lagi bo'lgan nevroz bilan ishlaydigan mutaxassis psixiatr psixoterapevt zebrniso ahmedovaman va bizni saytimiz doktor dan bizni topa olishingiz mumkin nima qilamiz bu saytda bu saytda avvalo nevroz uchun kerak bo'lgan barcha sizga tekin yordamlar pullik xizmatlar va sizning e, nevroz haqidagi bilimlaringizni e, kerakli foydali tarafga yo'naltirish uchun sizlarga mana saytni taklif qilaman e, demak bugun nima qilamiz bugun avvalambor siz yaxshi yashamayapsizmi sizning hayotingizda qo'rquv xavotir ikkilanish uyqusizlik ko'ngil g'ashligi ichki qaltiroq yomon fikrlar bir narsa bo'lib qolsamchi bir narsa bo'lsa-chi, kasal bo'lsamchi degan juda og'ir yashash holati mavjudmi demak murojaat qiling testlar bo'limiga kiramiz testlar bo'limi sizni psixiatr nuqta uz bu ham bu saytni ham men boshqaraman va mana shu saytga olib kirib ketadi mana shu saytga kirganingizda nevroz diagnostikasi so'rovnomasi chiqadi mana psixiatr uz nevroz diagnostikasi ho'p nevroz diagnostikasi ə, bu heki va xes so'rovnomasi uchun so'rovnomasi asosida o'zbekchaga men tarafimdan tarjima qilindi va mening mana shu muallifligimda tarjima qilinganligim mana shu kitobda qo'rquv vahima xavotir kitobida ham bu test bor ammo kitobdan ko'ra onlayn o'tganlaringiz ma'qul demak bizga murojaat qilasiz to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti 62. bizga murojaat qilasiz e, telegram instagram e, orqali facebook orqali va mana shu e, saytdan to'g'ridan to'g'ri bizga sms yozib murojaat qilishingiz mumkin biz sizga qayta chiqishimiz mumkin buning uchun testni o'tasiz biz hozir testni o'tishga shogirdimizni taklif qilamiz va qanday o'tishini sizlarga ko'rsatib beradilar assalomu alaykum azizlar keling hozir sizlar bilan o'zimizdagi nevroz holatini diagnostika qilishni o'rganib olamiz buning uchun bizga doktor zebiniso saytini xohlagan telefonimizdan android yoki bo'lmasa o'sha app iphone telefonlarini xohlagan biridan bemalol Google ga kirib yoki bo'lmasa Safari ga kirib doktor zebiniso sayti orqali ushbu testni ishlashingiz mumkin bo'ladi va a, google orqali nevroz diagnostikasi so'rovnomasi deb yozganingizda ushbu test oynasi hosil bo'ladi ushbu oyna va ushbu oynani pastga tushirib siz aynan so'rovnomani testni boshlash tugmasi orqali ishlashni boshlashingiz mumkin hozir sizlar bilan testni ishlashni boshlaymiz men aynan o'sha nevroz holatidagi inson qanaqa bo'ladi o'zimizni tajribamizdan kelib chiqqan holatda nevrozdagi inson ushbu testni qanday ushbu testni qan ishlash jarayonida qanday holatlar vujudga keladi va o'zidagi qaysi holatlar bilan ushbu testni ishlaydi o'sha rolni o'ynab berib nevrozdagi inson rolida ushbu testni sizlar bilan birgalikda ishlayman va bu holatni ko'rib siz testni ishlashingizni amalda ko'rishingiz mumkin bo'ladi qani boshladik ho'p Xob... testni ishlash uchun ishlashni boshlash uchun testni boshlash tugmasini bosamiz va bizga mana shunday oyna hosil bo'ladi so'rovnoma o'tkazilayotgan shaxs o'zingiz haqingizdagi kerakli ma'lumotlarni kiriting bu test natijasi uchun kerak albatta o'zingizning ism familiyangiz va yoshingiz hamda telefon raqamingizni kiritishingiz kerak bo'ladi biz bog'lanishimiz siz haqingizdagi ma'lumotlarni olishimiz uchun men ham hozir ismim familiyamni kiritaman

barcha ma'lumotlarimni saytga kiritib o'tdim endi davom etish tugmasini bosib testni ishlashni boshlayman eslatib o'taman men ushbu testni aynan nevroz holatidagi inson qanaqa ishlaydi o'sha holatda turib ishlab berishga harakat qilaman sizda amaliy ko'nikma amalda ko'rib tushuncha hosil bo'lishi uchun davom etish tugmasini bosamiz va testni ishlashni boshlaymiz shuni ham aytib o'tishimiz mumkinki sizda aynan meni javobimdan aynan boshqacha javoblar bo'lishi mumkin aynan o'zingizning holatingizdan kelib chiqib javoblarni belgilaysiz siz o'zingizni juda judayam notinch his qilasizmi ha ba'zan juda ham notinch his qilaman hamma atrofdagi muammolar menga ta'sir qilishi mumkin meni ruhiyatimga nojo'ya ta'sir ko'rsatishi mumkin ha javobini belgilayman ikkinchi savol juda judayam ko'p o'ylanganingizdan hatto uxlay olmaysizmi ha ha odamlarning hamma muammosi meni tashvishga soladi ularni o'ylayveraman o'ylayveraman o'ylab uyqum etmay ertalabgacha uyg'oq turishim mumkin ba'zida va ha javobini belgilayman keyingi savol boshqalarning taassurotlarini judayam ko'p o'zingizga olasizmi odamlarning gap so'zlari xabarlari menga juda yam salbiy ta'sir ko'rsatadi faqat ular haqida o'ylayman odamlarning fikri gap so'zi men uchun doim qiziq bo'lgan ba'zida ikki uch kunlab o'ylab yurishim mumkin va men ha javobini belgilayman keyingi savol a, begonalar bilani chiqishib ketishingiz qiyinmi ha men uchun begona bir joyga tushganimda yoki bo'lmasa begona insonlar bilan tanishganimda begona vaziyatga duch kelganimda o'zimni qattiq stress holatiga men qattiq stress holatiga tushaman o'zimni nojo'ya his qilishim mumkin yomon his qilishim mumkin va men ha javobini belgilayman keyingi savol hayotga nisbatan sizda befarqlik uh, va yashashdan charchab ketish bormi bunaqa holat ham bor yashashdan odamlarning muammosini o'ylashdan o'zimdagi vahimadan nevrozdan hayotimdagi muammolardan charchab ketdim va men ha javobini belgilayman oltinchi savol odamlar sizga xuddi dushmandek ko'rinadimi hamma ko'zimga yomondek ko'rinadi hattoki oilam bola chaqalarim qarindosh urug'larim ham ko'zimga yomon ko'rinib ketishi mumkin ularni har bitta qilgan ishidan ayb qidirishim mumkin va men ha javobini belgilayman yettinchi savol miyangizda keraksiz fikrlar aylanaveradi va ulardan qutula olmayapsizmi doim miyamda negativ o'y hayollar o'zimdagi o'sha nevroz vahima odamlarni ayblash ayb qidirish holatlari aylanaveradi va men ha javobini belgilayman siz judayam asabiymisiz juda ham asabiyman har bitta ish har bitta ko'rayotgan holatim meni asabimni o'ynashi mumkin asabimga tegishi mumkin va men ha javobini belgilayman sizni hech kim tushunmaydimi hattoki oila a'zolarim yaqinlarim o'zimdagi holatni tushuntirib berishga harakat qilsamda meni tushunmayotgandek ko'rinadi yoki bo'lmasa hech kim meni eshitmaydi dardimni hech kim tushunmaydi va men ha javobini belgilayman siz juda judayam ta'sirchan bo'lib qoldingizmi albatta hamma narsa nar, albatta hamma narsadan ta'sirlanaman odamlarning gap so'zlari menga qiladigan muomalalari ko'rsatayotgan iltifotlari ham hattoki meni ta'sirlantirib judayam ko'p yig'laydigan hattoki atrofimda bo'layotgan o'sha voqea hodisalar yorug' ham ta'sir qiladi shovqin oddiy shovqin qanaqadir ovoz ham nojo'ya gap so'z ham barcha narsalar bolalarning shovqini umuman yoqmaydi menga va men ha javobini belgilayman sizga qarshi bo'lishmaganlarida edi maqsadlaringizga erishgan bo'lardingizmi sizga qarshi bo'lishmaganlarida edi maqsadlaringizga erishgan bo'lar edingizmi ha mening maqsadlarimga go'yoki hamma qarshi chiqayotgandek hamma meni qilayotgan qanaqadir yo'llarimni no qoralaydi men qilmoqchi bo'lgan ishga negativ fikr bildiradi shunaqa holatlar menda juda ko'p kuzatiladi va men ha javobini belgilayman agar sizda yomon agar sizga yomonlik qilishsa juda ham ko'nglingizga olasiz va shu holatdan chiqa olmaysizmi ha menga qilingan yomonlik menga juda yam katta ta'sir qiladi va uzoq muddatli depressiyaga tushib hattoki besh o'n kunlab uydan chiqolmay qolgan holatlarim ham kuzatish mumkin oddiy qilgan menga qilingan yomonliklari tufayli va men ha javobini belgilayman bo'lishi mumkin bo'lgan yengilish va omadsizliklar haqida o'ylayverasizmi faqat negativ narsalar haqida faqat omadsizliklar haqida faqat men biror narsani qilsam meni qo'limdan kelmaydi men yengilaman men mag'lubman degan tushuncha menda shakllanib qolgan men omadsizman degan tushuncha shakllanib qolgan va men ha javobini belgilayman hayotingizda qayg'uli va og'ir qiyinchiliklar ko'p bo'lganmi hayotimning har kuni qayg'uli desam ham bo'ladi deyarli har kuni men uchun urush janjal hech narsa yoqmaydi hamma narsa meni asabiylashtiradi va men ha javobini belgilayman <laughs> kayfiyatingiz o'z uz o'zidan tushib ketadimi deyarli har doim kayfiyatim tushgan holatda kayfiyatim hech narsa yoqmaydi birovning aytgan gap so'zlari yoqmaydi hamma narsa asabiylashtiradi kayfiyatim deyarli har doim tushkun holatda va men ha javobini belgilayman kun bo'yi o'y va hayollar bilan band bo'lib miyangiz charchab ketadimi judayam ko'p bunaqa holatlar bo'ladi man doim negativ o'ylar negativ o'y hayollar birovni ayblash qoralash yoki bo'lmasa ularning qilgan xatti harakatlarini yoqtirmaslik holatlari juda judayam ko'p kuzatiladi va men ha javobini belgilayman sizning kayfiyatingiz tez o'zgaruvchanmi juda yam tez o'zgar sizning kayfiyatingiz tez o'zgaruvchanmi kayfiyatim juda ham tez o'zgaradi aytib o'tganimdek birovning qilgan xatti harakati mening kayfiyatimga ruhiy holatimga juda yam tez ta'sir ko'rsatadi va men ha javobini belgilayman uyatchanligingizni yashirish uchun o'zingiz bilan o'zingiz kurashib yashaysizmi judayam ko'p kurashaman va hayotimning har bir soniyasi har bir daqiqasi o'zimdagi holat aynan mana shu uyatchanlik holati bilan kurash bilan o'tadi desam xato bo'lmaydi va men ha javobini tanlayman boshqalarga o'xshagan baxtli bo'lgingiz keladimi boshqalarga havas ba'zida qilaman ba'zida ularga hasadim ham kelishi mumkin va ularning har doim negativ holatlarini ko'rishga negativ holatlarni izlashga o'rganib qolganman va men ha javobini tanlayman ba'zan sizda ichki qaltirash yoki tanangizda titrash ro'y beradimi aynan mana shu asabiylashgan holatimda birovning harakatlarini yoqtirmagan holatlarimda titrash juda yam kuzatiladi judayam ko'p kuzatiladi va menda bu doimiy holat titrash asabiylash qaltirash mening o'rtog'im desam ham bo'ladi va men ha javobini tanlayman sizning kayfiyatingiz besabab ham o'zgaraveradimi kayfiyatim Uh, kayfiyatim sababsiz ham sababli ham judayam tez o'zgaradi hattoki o'zimning fikrlarimga qarshi chiqib ham kayfiyatim o'zgarishi mumkin va men ha javobini tanlayman tinchlik va xotirjamlikda ham qo'rquv iskanjasiga tushib qolaverasizmi albatta uyda yolg'iz qolsam ham hech narsa menga xalaqit bermayotgan holatlarda ham hattoki o'zimni tushkun holatda va qo'rquvda va vahima holatida his qilaman va men ha javobini tanlayman sizning sizni tanqid qilishlaridan va tanbeh berishlaridan qo'rqib yashaysizmi meni har doim hamma insonlar tanbeh qilishayotgandek meni tanqid qilishayotgandek mening asabimga tegadigan insonlar atrofimga yig'ilgandek tuyuladi va men ha javobini tanlayman judayam xavotirlanganingiz uchun bir joyda tura olmaysiz notinchmisiz judayam <güdeyem> ko'p xavotir menga o'sha bir joyda turolmaslik notinch tinchlik bermaydi va e men yani, dara ha javobini tanlayman mayda narsalarga ham judayam asabiylashib ketasiz va uzoq payt ichingiz g'ash bo'lib yuradimi bu mening doimiy holatim ya'ni mayda chuyda ikir chikir narsalarga ham hattoki tirnoqdan kir qidiradigan darajaga borib qolganman va men ha javobini tanlayman ko'p narsalarga norozi bo'lib noliyverasizmi deyarli hamma narsa men uchun negativ aytayotgan gap so'zlar qilinayotgan xatti harakatlar menga nisbatan qilinadigan hattoki yaxshiliklar ham menga norozilik kayfiyatini tug'diradi va men ha holatini javobini tanlayman diqqatingizni jamlab biror ishni oxirigacha yetkaza olmaysizmi diqqatimni hech qachon jamla olmayman biror ishga urinib ko'rsam ham sen omadsizsan sen buni qilolmaysan atrofdagilaring seni qo'llab quvvatlashmaydi degan fikrlar meni sindirib qo'yadi va men bu ishni uddala olmayman shuning uchun men ha javobini tanlayman doimo bir ishlar qilib so'ng afsuslanib yurasizmi qilgan ishlarimdan deyarli doimo bir ishlar qilib so'ng afsuslanib yurasizmi judayam ko'p afsuslanishlar hayotimda bor qilgan xatti harakatlarimdan birovni ko'nglini og'ritganimdan keyinchalik shunaqa holatlar shunaqa o'ylar keladi qilgan ishlarimdan afsuslanib nimaga bu gapni gapirib qo'ydim nimaga bu ishni qilib qo'ydim degan holatlar judayam ko'p kuzatiladi va men ha javobini tanlayman siz o'zingizni baxtsizdek his qilaver his qilaverasizmi men o'zimni doimiy baxtsizdek his qilaman mening hayotimda baxt quvonch meni qo'llab quvvatlaydigan insonlar deyarli yo'q va men ha javobini tanlayman Ozingiz o'zingizga ishonchingiz kammi o'zimga ishonchim judayam kam buni aynan o'sha asabiylashgan holatlarim qo'llab quvvatlanilmagan holatlarim yoki bo'lmasa qilayotgan ishlarimni bajarmayotgan o'zimni oldimga qo'ygan maqsadlarimni bajara olmayotganligimda ham doimiy sezib turaman va men ha javobini tanlayman o'zingizni hech kimga kerak emasdek his qilasizmi albatta mening bu qilayotgan xatti harakatlarim ularga nisbatan baqirishim nisbata, uh, o'zimni nevrozimni ko'rsatishim uh, ularning har birta ishini qoralashim dan so'ng o'zimni hech kimga kerak emasdek yoki bo'lmasa atrofdagilarim meni tushunmayotgandek his qilaman va men xan javobini tanlayman o'zingizni juda ham yomon his qilasizmi o'zimni har doim yomon his qilaman menga bu hissiyot hech qachon tinchlik bermaydi va men ha javobini tanlayman o'zingizni ko'p ayblayverasizmi deyarli har doim o'zimni ayblayman har bir qilgan ishimdan kamchilik topaman nafaqat atrofdagilarim balki o'zimning ham har bir qilayotgan xatti harakatim har bir bajarayotgan faoliyatimdan kamchilik izlashga negativ tomonini ko'rishga o'rganib qolganman va men ha javobini tanlayman o'zingizni noraso boshqalardan kam his qilasizmi menda aynan mana shu holat noto'liqlik kompleksi ya'ni o'zimni boshqalardan kamdek his qilish ya'ni o'zimdagi yetishmovchiliklar menda nimaga bunaqa aynan menda shunaqami degan savollar meni juda judayam ko'p qiynaydi va men ha javobini tanlayman hamma joyingiz og'riydimi kechalari uxlolmay chiqaman miyam og'rib chiqadi aslida tanamni butun vujudim og'rib chiqadi hattoki qayerim og'riyotganini aytib ham berolmayman butun vujudim butun tanam, tanam titrab og'riydi va men ha javobini tanlayman yuragingiz o'z o'zidan siqilaveradimi bunaqa holat mening kundalik tartibim desam ham bo'ladi yuragim juda ham ko'p siqiladi har bir asabiylashganimda har bir negativ holatni izlayotganimda o'zimdagi har bir kamchilikni ko'rayotganimda yuragim siqilib og'riydi va men ha javobini tanlayman nervingiz joyida emasmi nervingiz joyida emasman mening asablarim joyida emas bu holatdan juda yam charchaganman juda yam ko'p asabiylashaman judayam ko'p negativ fikr bildiraman asabiylashib baqirib tashlayman atrofdagilarimga va men ha javobini belgilayman hech kim bilan chiqishib keta olmaysizmi atrofdagilarim bilan chiqishib ketishim juda judayam qiyin o'zimni fikrimni ularga yetkazib bera olmayman meni qabul qilishmayotgandek tuyuladi va bu holatdan asabiylashib ularga qaytib gapirgim kelmaydi va men ha javobini tanlayman o'zingizni o'zingiz ich ichingizdan yeb qo'yasizmi bu holat mening menga juda ham tanish holat ich i̇ç ichimdan o'zimni uzum yeb o'zimdagi holatga o'zim nima uchun men bunaqa holatga tushdim aynan mendami bunaqa holat degan savollarni o'zimga berib yoki bo'lmasa o'zim qilgan ishimdan ba'zida afsuslanib ich iç ichimni yeb qo'yishim mumkin va men ha javobini tanlayman Fak, hayot faqat qiyinchiliklardan iboratmi deb o'ylayverasizmi men uchun hayot faqatgina qiyinchiliklardan mashaqqatlardan og'ir augur, og'irlivaziy e, og'riqli vaziyatlardan nevrozdan boshqalarni kamchiliklarini ko'rishdan o'zimni ich iç ichimdan yeb bitirishdan iborat va men ha javobini tanlayman va men qirqta testni ishladim ushbu qirqta test natijalarini natijani ko'rish belgisi orqali o'zimni natijamni ko'rishim mumkin mening natijam chiqarib beradi ushbu sayt Xo'p, hurmatli elchin tolipov nevroz diagnostikasi so'rovnomasida siz to'plagan bal 40 ball men to'plagan ball 40 ball endi esa ushbu baldagi insonlar qanday bo'lishi haqida ma'lumotlarni ko'ramiz demak 0 dan 23 balgacha sizda nevroz alomatlari yo'q mening balim 40 ball 24 dan 40 balgacha esa sizda nevroz alomatlari mavjud psixolog qabuli zarur va ko'rib turganingizdek mening natijam eng yuqori natija menga psixoterapevt psixolog qabuli juda ham zarur va zebina ahmedovaga tezda murojaat qilishim mumkin ketdim